Salom do'stlar, siz Dahshat MMA kanalidasiz. Shu haftaning o'zida, ya'ni yakshanba 29-avgustda ko'pgina Dahshat armiyasi muxlislari kutgan jang sodir bo'ladi. O'zbekistonda taqdim etadigan birinchi o'zbek UFC jangchisi Mahmud Murodov o'zini UFC'dagi 4-in jangga chiqadi. Uni raqibi amerikalik Jeter va bazas kurashchi bo'lgan Jared Mishir chiqadi. Bu videoda ushbu jangda kimda qanday imkoniyatlar va bu jangda kim g'olib bo'lishi mumkinligini tahlil qilamiz do'stlar. Albatta Mahmud Murodov haqida videoni ko'pchilik so'ragandi va albatta bu narsa e'tibordan qoldirmadim. Chunki sizdan bitta dahshat like. Bundan tashqari yangi bo'lsangiz kanalimizga obuna bo'linglar. Maqsadimiz yoz oxirigacha 300 mingta obunachi va hoziroq umuman hali obuna bo'lmagan obunachilar Dahshat armiyasi qatoriga qo'shilsa, bu hammangizga ancha yordam bo'ladi. Hammangizga rahmat. Video AjinxBet kompaniyasi hamkorligida tayyorlandi. Siz bu yerda topuvi janglar matchlarida g'olibingizni aniqlashingiz mumkin. Pastda opisaniyada ssilka bor, o'sha orqali o'ting yoki xohlagan joyingizda yangi registratsiya qilib, promokod joyiga Dahshat MMA deb bizning promokodni yozsangiz, eksklyuziv tariqasida birinchi pul to'ldirganingizdan keyin sizga bonus tariqasida 1,300,000 so'm beriladi. Mahmud Murodov yosh, kelajagi bor, UFC o'rta vazni. UFC 3 ta jang o'tkazishga ulgurgan. Uni raqibi bo'lsa 30 dan oshiq. Mahmud Budarnik takedownni himoyasi yuqori darajada. Bu jangchi juda ham aktiv va harakat qiladi. Hamma tomonlama zarbalar beradi va har xil vaziyatdan yechim topib chiqib ketadi va vaziyatni to'g'ri baholaydi. Bu zarbalar ham faqatgina hisob uchun emas, ammo ularda nokaut qiladigan kuch bor va hammasi dahshatli. O'zining janglarini o'rtasida va oxirlarida tempini kuchaytiradi va raqibiga bosim qiladi va qattiq zarbalarni aynan o'sha raundlarda beradi. Biz buni Mahmud Murodov UFC'dagi rekorddan ko'rsak bo'ladi. O'zini hamma nokautlarni oxirgi, ya'ni 3-chi raundlarda qilgan. Bundan tashqari unda footworking, ya'ni oyoq harakati ham juda ham yaxshi. Jismonan juda ham baquvvat va kuchli. Shu sababdan takedownlardan yaxshi himoyalanadi. Uni parter haqida nima deyish qiyin, chunki UFC'da parterga hali ish qolmagandi. Ammo Mahmud Murodov o'zining gaplariga ko'ra, u parterga juda ham ko'p vaqt sarflaydi va o'zi takedowndan himoyalari bilan maqtanadi va unda haqiqatan ham bu narsa yaxshi. Mana endilikda uning UFC'dagi 4-in jangi grapplerga qarshi va o'zini parterda agar nobodi shunday vaziyat bo'lib qolsa qanday tutishini ko'ramiz va bu savolga menimcha nuqta qo'yiladi. Chunki uni raqibi bilan qiyoslasak, albatta u Jeter va o'zini kurashni ishlatishga harakat qiladi. Kardio va charchab qolmaslik keladigan bo'lsak, bu yerda Mahmudda kamchilik yo'q. Uni benzobakida benzin yetarli va hattoki jangni oxirlarida uyg'onishni boshlaydi va bosim qilishni boshlaydi. 5 raundlik janglar haqida gapirish erta, ammo hozir 3 raundlik janglarda Mahmud umuman charchamaydi va bu borada unda hammasi yaxshi. Endilikda uni raqibi haqida gaplashamiz. Jared Mishir. U faoliyat davomida 46 jang o'tkazgan, 32 ta g'alaba va 14 ta mag'lubiyat. Uni tajribasi juda ham katta va UFC'da o'rta vaznda o'rtacha jangchi. Hech qachon top bo'lmagan, o'rtacha bosqichlarda yurgan. U UFC'da 5 yildan beri jang qiladi. Topovi jangchilarga qarshi kurashgan. O'zining oxirgi janglarida Hollandga, Chimaevga, Hermansonlarga mag'lub bo'lgan. Ammo baribir ham bu jangchilar yuqori darajada desak ham bo'ladi. Chunki bu o'rtacha jangchi. Xususiyatlariga keladigan bo'lsak, bu jangchi kurashchi va unda yaxshi jujitsu bor va o'zi ham kurashga e'tiborni beradi, ya'ni janglarda va o'zini ko'p g'alabalarni balivoylar bilan olgan. Ammo uni qarshisida yuqori darajadagi udarnik va takedowndan yaxshi himoya qiladigan jangchi qo'yilsa, bu degani Jeraldda katta muammolar bo'ladi. Chunki stoykada unda kamchiliklar tiqilib yotibdi. Uni faqat to'g'ri urishni bilmaydi, ammo hali to'plar bilan stoykada nimadir qila olmaydi. Unda nokaut qiladigan kuchi yo'q, tezlik va texnika haqida gapirmasa ham bo'ladi. Bundan tashqari o'zining oxirgi janglarida Mishir 3 marotaba nokautga tushib ketgan va bu ham baribir ham jangchi xususiyati tiga psixologiyasiga va boshiga ta'sir qiladi. Uni kardiosi ham yuqori darajada emas. 3 raundda katta tempda o'tish unga juda ham qiyin masala va charchab qolmaslik borasida bu yerda Mahmud Murodov albatta ustunlik qiladi. Endi biz asosiy do'stlar, bu jangda bu faktlarga ko'ra kim g'olib bo'lishi keladigan bo'lsak, stoykada amerikalik Murodov raqobat emas. Boshlanishda nimadir o'xshashi mumkin, ammo vaqt o'tgan sari Mishir sekinlashishni boshlaydi. Mahmud pressing qiladi va har doimdagi korpusga va boshqa kombinatsiyalar bilan zarbalar beradi. Chunki Jared harakat qilib raqib kurashga olib ketish mumkin va uni yerda tugatishga harakat qiladi. Chunki Mahmud kurashda unchalik zo'r emasligini yaxshi biladi va submission bilan uni tugatishga harakat qiladi. Ammo Mahmud Murodov tegidan o'tkazib yuboradimi? Yo'q, shaxsan men bunga umuman ishonmayman. Murodov janglarda ko'rganimizdek, uni takedowndan himoyasi, ya'ni bloki juda ham yuqori darajada va raqiblaridan hali UFC takedown ketmagan va umuman takedownga ketsa ham parterda ham nol emas. O'zbekistonda UFC'ning birinchi jangchisi. Bundan tashqari unda katta umid va mas'uliyat bor. Shuning uchun Mahmud Murodov tinim bilmaydi.
qilmasdan o'zini partiyaga ham katta vaqt sarflashiga ishonamiz va shu sababdan o'zini yerga o'tkazishiga Mahmud Murodov qo'yib bermaydi va bu narsa ham osonlikcha bo'lmasa kerak. Katta ehtimol bilan do'stlar jang stoykada bo'ladi. Mahmud pressing qiladi va uni nokaut qilishga harakat qiladi va oxir oqibat uni 2-chi yoki 3-chi raundda nokaut qiladi deb o'ylayman. O'zbekistonlik hamyurtimiz Mahmud Murodov bu yerda g'olib bo'ladi va muddatdan avval. Albatta do'stlar, nima bo'lishi faqatgina Allohning o'ziga ayon. Bu faqatgina yuqorida keltirilgan faktlardan olingan xulosa edi. Ya'ni fikr va taxminlar. Albatta do'stlar, siz bunga qo'shilsangiz bitta dahshat like bosing, qani qancha ekanimizni ko'ramiz. Bundan tashqari pastda o'zingizlarning fikrlaringizni ham yozib qoldiring. Ya'ni Mahmud Murodov qanday g'olib bo'ladi, qaysi raundda va qanday uslub bilan. Albatta kimni kommentariyasi to'g'ri chiqsa, bu jang o'tgandan keyin videoga albatta kommentariyalarni olib chiqaman va ya'ni Mahmud Murodov qanday yutishni to'g'ri aytib o'tgan odam. Shu sababdan do'stlar, hammalaringiz fikrlaringizni o'qiyman va hammalaringiz fikrlaringiz juda ham muhim. Pastga tushib bemalol kommentariya yozuvringlar. Do'stlar, amerikalik Jared Mishler va Mahmud Murodov o'rtasidagi jang tahlili shu edi. Albatta aytganimdek, hammalaringiz fikrlaringizni pastda o'qiyman. Sizdan Dahshat MMA kanali bo'ldi. Bugun o'zida 2-chi video va yoqqan bo'lsa like bosamiz. Bundan tashqari kanalimizga obuna bo'linglar. 300 mingta obunachi uchun tinim bilmasdan harakat qilmoqdamiz. Hammangizga rahmat do'stlar. Salom hammaga. Men juda ham xursandman. Chunki bu tarix. Men vatanimga, o'zimga. Chunki men UFC dagi birinchi o'zbek jangchisiman. Menejerim bu jangni tashkillashtirdi. U menga, "Hey, 2 hafta qiyin jang bo'ladi" deb aytdi. Men, "Muammo yo'q, urushuramiz" dedim. Har kuni jangga tayyorgarlik, sparring, qog'oz-bog'oz ishlari ko'p tekshiruvlardan o'tdim. Trenerimga rahmat deyman, Pyotr Moster Knijaga. Qiyin g'alaba bo'ldi. Bu tarix albatta, men shu yerdaman va juda ham xursandman. Raqibimga ham o'zim minnatdorchiligimni bildirmoqchiman. U menga bu jangni berdi va noyabr, dekabr 2 oy men keyingi jangga tayyorman. O'ylashimcha, meni har bitta jangim qiyin, chunki jangga tayyorlanish kerak va bu jangimda menda 2 hafta bor edi. Bu menga va meni trenerimga juda ham qiyin bo'ldi va bu tarix, hech shubhasiz tarix. Vesagonka va vazn tashash qiyin bo'lmadimi? Vazn bu muammo emas. Men 195-193 pound edim va maxtgacha men vaznimni o'zgartirib 77 kilogram bo'lmoqchiman. Noyabr-dekabr men tayyorman. Menga kontrakt yuboring. Muammolar yo'q, jang qilaman. Floyd Mayweather meni do'stim. U meni homiyim, u meni oila a'zoyimga aylandi. U menga juda ham ko'p yordam berdi. Bilasizmi, men shunaqa do'stim borligidan xursandman. U menga katta poddershka bo'ldi, meni oilamga, meni jamoamga, chunki u o'zining Instagramiga UFC dagi eng yaxshi jangchi deb rasm joyladi. Bu menga UFC bilan kontrakt tuzishimga albatta katta yordam berdi. Chunki hozirda odamlar Instagram bilan yashaydi va sotsial tarmoqda meni odamni ko'rdi. Dunyodagi eng yaxshi boksyor, bu dunyodagi eng mashhur MMA jangchisi deganda sen o'zingni qanaqa his qilding? Yo'q, bilasanmi, Floyd Mayweather u zo'r. U Floyd Mayweather.